Wow, 9-muammo maktablarda kasbga yo'naltirish tizimi yetarli emas. Muammo ko'plab o'quvchilar maktabni tamomlagunga qadar qaysi kasbni tanlashni aniq bilmaydi. To'ppa-to'g'ri azizlar, bu bizni eng katta og'rig'imiz va muammoyimiz. Natijada ayrimlari o'z qiziqishi va qobiliyatiga mos bo'lmagan yo'nalishni tanlaydi. Shunaqa, keyin ular o'sha sohada ishga kirishganida yoki ishlashni boshlashganida albatta productivity bo'lmaydi. Ya'ni ishlagan joyida o'sish bo'lmaydi yoki qiziqish bo'lmaydi ishiga. Demak, qiziqish bo'lmagandan keyin yaxshi ishlamaydi, yaxshi ishlamagandan keyin boshqalarga ham foydasi tegmaydi. Xo'p, Finlandiya tajribasi qobiliyatni erta aniqlash. Ular nima qiladi? O'quvchilarning qiziqishi va qobiliyati erta aniqlanadi. Demak, bu haqda bosh qotirishimiz kerak. Kasb tanlash bo'yicha maxsus maslahatchilar ishlaydi. Turli kasblar bilan amaliy tanishish imkoniyati yaratiladi. Azizlar, eshityapsizlarmi? Turli kasblar bilan amaliy tanishish imkoniyati yaratiladi. Bizga yechim 7-sinfdan boshlab kasbiy yo'naltirish darslarini yo'lga qo'yish. Qobiliyat va qiziqishni aniqlash testlarini o'tkazish zo'r. Qobiliyat va qiziqish aniqlash testlarini o'tkazish bo'yicha men test taqdim qilaman azizlar. Buni Telegram kanalimizda qoldiraman. Albatta ta'lim islohoti kanaliga ulaning va u yerda berib o'taman. Xo'p, va barcha 7-sinf o'quvchilariga bu testlarni beramiz va ularning qobiliyatini, qiziqishlarini aniqlaymiz. Turli soha mutaxassislari bilan uchrashuvlar tashkil etish. Yaponiya tajribasi mehnat va amaliy tajriba. Xo'p, ular nima qiladi? O'quvchilar korxonalar va tashkilotlarga tashrif buyuradi. Eshityapsizlarmi? O'quvchilar korxona va tashkilotlarga tashrif buyurar ekan. Hech bo'lmasa ana shu tumanidagi yoki viloyatidagi korxona va tashkilotlarga tashrif buyursin bolalar, ko'rsin ish jarayonini, o'rganib chiqsin. Kasblarni amaliy muhitda kuzatish imkoniyatiga ega bo'ladi. Mehnat madaniyati maktabdan boshlab shakllantirilar ekan azizlar. Va bizga yechim kasblar haftaligini tashkil etish, o'quvchilarni korxonalar, universitetlar va laboratoriyalarga ekskursiyaga olib borish, mentorlar bilan uchrashuvlar tashkil qilish. Xo'p, Xitoy tajribasi kelajak kasblarga tayyorgarlik. Ular nima qiladi? Dasturlash, sun'iy intellekt va robototexnika erta bosqichdan o'qitilar ekan. Bizda уже maktablarga allaqachon kiritilishi shart. Dasturlash, sun'iy intellekt va robototexnika erta bosqichdan bizda ham o'qitilishi shart. Xo'p, o'quvchilar innovatsion loyihalarda qatnashadi. Kelajak iqtisodiyoti uchun zarur ko'nikmalar rivojlantiriladi. Bizga yechim STEM, IT va robototexnika to'garaklarni kengaytirish. Tadbirkorlik va moliyaviy savodxonlik bo'yicha mashg'ulotlar o'tkazish. Azizlar, moliyaviy savodxonlik va tadbirkorlik darslari yo'q maktablarda. Biz kiritishimiz shart va lozim. Zamonaviy kasblar haqida muntazam ma'lumot berish. O'zbekiston uchun smart yechim qanday bo'ladi? Smart yechim har bir o'quvchi o'z qobiliyatiga mos kasb sari degan yechim ekan. Demak, har bir maktabda kasbga yo'naltirish markazini tashkil etish, kasbiy qiziqish testlarini yiliga kamida 2 marta o'tkazish, chunki fikr o'zgarib turadi, qarashlar o'zgarib turadi. Universitetlar va ish beruvchilar bilan hamkorlikni kuchaytirish. Universitetlar va ish beruvchilar bilan hamkorlikni maktab yo'lga qo'yish shart ekan. Demak, har bir o'quvchi uchun shaxsiy rivojlanish va kasbiy reja tuzish. Har bir o'quvchi uchun shaxsiy rivojlanish va kasbiy reja tuzish. Buni sun'iy intellekt bilan qilsangiz ham bo'ladi. Shart emas u. Siz o'tirishingiz shart emas bu narsada. O'zi ham qilsa bo'ladi. Bola yoki ota-ona kelajak kasblari AI, ya'ni sun'iy intellekt, kiberxavfsizlik, data tahlili, yashil energetika va boshqalar haqida muntazam seminarlar tashkil etish. Nima uchun tadbirkorlar borib shu haqda yoki shu soha egalari maktablarga borib seminarlar o'tkazmaydi? Nima uchun o'zlaridan shu inisiativ chiqmayapti? Bu yaxshi ko'rsatkich emas azizlar. Hop, xulosa, Finlandiya qobiliyatni kashf etadi. Yaponiya kasbni amaliyot orqali o'rgatadi. Xitoy kelajak kasblarga tayyorlaydi. Yaxshi, sizning fikrlaringizni kommentariyada kutib qolaman. Bizni qo'llab-quvvatlang. Hech bo'lmasa like bosib keting. Bizning maqsadimiz esa diplom uchun emas, o'z qobiliyati va qiziqishiga mos kasbni tanlaydigan jamiyatga foydali mutaxassislarni tarbiyalashdir. To'g'ri tanlangan kasb muvaffaqiyatli hayotning eng muhim poydevonlaridan biridir. To'ppa-to'g'ri azizlar. Xo'p, demak, muhokama savoli. Savolga e'tibor bering. Sizningcha maktablarda kasbga yo'naltirish darslari qaysi sinfdan boshlanishi kerak? Demak, fikrlaringizni kutib qolamiz. Albatta bizga qo'shiling va bizni qo'llab-quvvatlang. Zeroki maktabni va ilmni birga isloh qilamiz.